hayotimizga jiddiy kasallik rahna solmoqda shu shaharda qilayotganda yo'lda sudorgi berib sha ayolingizni epilepsiya kasalligi bor to'g'rimi ertaga buni turmushga beraman yo ertaga bu uylanish kerak shu holatda manga muammo bo'ladi deb shuni yashiradi men o'zimni unaqa nimaga bo'lsam bilmayman anaqa holatimni menga aytishmagan epilepsiyani davolash qiyin emas epilepsiyadan qo'rqish ham kerak emas borsalar bepul konsultatsiya va nazoratimizga olamiz assalomu alaykum aziz yurtdoshlar efirda oramizdagi odamlar ijtimoiy tok shousi assalomu alaykum azizlar oila bu muqaddas maskan qo'rg'on <imitation> deyiladi albatta oilaning mustahkam bo'lishi oila a'zolarini baxtli bo'lishi bu shubhasiz har bir oila vakilini yoki oila boshlig'ini vazifasidir bu yerda o'sha eru xotinni sog' salomat bo'lishi farzandlarga to'g'ri tarbiyalash bu to'g'ri rivojlanish yo'li deymizmi istiqbolini belgilash ham shubhasiz nafaqat oila uchun balki jamiyat uchun ham kelgusida juda foydali bo'ladi ezoz bilasizmi hozir mana shu oila haqida gapirayotganingiz bir narsa xayolimdan o'tyaptida qiz bola dunyoga kelgandan so'ng u o'sha katta bo'lib voyaga yetib aqlini taniguniga qadar bittagina erkakni ya'ni otasini ideal sifatida ko'radi va katta bo'lib ma'lum bir yoshga yetgunga qadar hayotidagi eng ishongan tog'i to'g'rimi insoni bu otasi bo'ladi tabiiyki turmushga chiqqandan so'ng o'sha turmush o'rtog'ini ham otasiga o'xshatishga aynan otasiga o'xshagan insonni tanlashga harakat qilar ekan har bir ayol sababiki turmush o'rtoq hamisha bizga o'sha qanday holatga tushib qolgan taqdirda bo'lsak ham yaxshi bir mehrli so'zi bilan bizni qo'llab quvvatlashi bilan biz yana hayotga qaytamiz nima uchun bu gaplarni aytyapmiz buni sababi bor oilada kimdir betob bo'lsa deylika o'sha birinchi o'rinda bir biriga o'sha er xotin qo'sh ho'kiz deyishadi bir birini qo'llab quvvatlaydigan hammasi yaxshi bo'ladi bo'ladi deb aytadigan suyanadigan to'g'ri aytyapsiz bu er va xotin bo'ladi hayot esa bizni turli sinovlar bilansnar sinar ekan kimdirdan olib sinaydi kimgadir berib sinaydi va hozir bizga murojaat qilgan bir qahramonimiz borlar bizni olloh kasalliklar bilan sinamoqda deyaptilar keling hozir ularni o'zlarini taklif etsakda va batafsil o'zlaridan eshitsak marhamat <türməl> kutib oling bugungi qahramonimiz ismoilov mahmudjon mahmudjon keling keling mahmudjon demak bizga murojaat bilan chiqqansiz ayni damda biroz oilangizda noxush holatlar bo'layotganligini aytgansiz to'g'rimi keling bir boshidan aytib bersangiz bizga ikki ming o'n sakkizinchi yil to'yim bo'ladi ikki ming o'n to'qqizinchi yil buni ota onasi oldinda bu bo'lmaganmi bilmaymanda buni ayolimni demoqchisiz ha ayolimni ayolini ya'ni ikki ming hmm. o'n sakkizinchi yil turmush qurdinglar xo'sh hmm. ikki ming o'n to'qqiz keyin chaqirdi qiladiku shu chaqirdi qilayotganda yo'lda sudorgi berib anavi bo'ladi e, o'shandan bilib qolamizda ha demak tushunishimizcha ayolingizda o'sha hmm. kuchli sudorgi epilepsiya kasalligi bor to'g'rimi hmm. siz turmush qurgandan keyin bildingiz undan avval bilmagansiz ikki ming o'n to'qqiz to'qqizinchi aprelda toshkentga borib polный haiqi xolam olib borib ko'rsatib keldi keyin bu tuzalib ketadimi deb anavi qilsam tuzalib ketadi qarasa besh yil qaratish kerak besh yil dori ichish kerak har olti oyda lecheniya olish kerak dedi hozir mana nechi yildan beri davolayapsiz ayolingizni bu yil to'rt yil bo'ladi o'n to'qqizinchi yil bilgan bo'lsangiz bu yil to'rt yil har olti oyda borib yotyaptimi kasalxonaga yo'q unga imkoniyat yo'q lekin dorilar bor maxsus dorilar belgilangan a uni ichadilar ichadi bir oy mobaynidafaqat de... o'n besh kunda bo'lsa misol u dorilari yana bir o'n kun o'n besh kun günde... cho'zib beradi uzaytirib beradi berad. bir oyda shu ashu cho'zib beradi faqat hozir mana o'rtacha hisobda ayting mana bir oy mobaynida nechi marotaba mana shunday tutqanoq uh, holati kuzatiladi ikki marta ikki marta bir oyda ikki marotaba qanday holatlarda misol uchun deylik o'sha asabiylashgan paytda bo'ladimi yoki shunchaki oddiy holatda ham bo'ladimi yo'q hozir uni boshi doimo og'riydida bizni masalan boshimiz og'risa to'rt kun besh kun og'riydi shu to'xtaydi uniki bir nimada og'riydi tinmaydi keyin uni bo'lishi so'raymanda boshing qattiq og'rimayaptimi qattiq og'riyapti desa уже boshlanayotgan bo'ladi o birinchi kunemas ikkinchi emas uchinchi kuni sudorgi berib yuboradi ayolingiz bilan suhbatlashganmisiz oldin yoshligingdan bo'lganmi bu qachon paydo bo'lgan sandan degan savollarni bermaganmi yoshligida besh olti oyligida isitmali sudorgi bo'lgan ekan chaqaloqlik vaqtida chaqaloqlik vaqtida keyin unda yaxshi qaratolmagan ekan besh kun koмada yotgan ekan balog'at yoshiga kelganda bu o'tib ketishi kerak edi endi bu o'tyapti dedi siqilsa anavi qilsa dedi hayajonlansa bo'ladi hayajonlansa bo'ladi dedi qizalog'ingizda ham bormi bu kasallik ha u o'zimni nimam yig'lasa qatib qolib anv o'ladigan sudоrgasi bormi uni ham qatib qoladigan nimasi borda qotib qolishi bor <bara>. lekin <tip> bilasizmi epileptik o'sha şey, talvasani o'ziga yarasha belgilari bor unda masalan mushaklar tortishishi og'izdan ko'pik yoki suyuqlik chiqishi şey, yoki şey o'sha peshob qo'yib yuborish holatlari kuzatiladi sizni farzandingiz ham qotib qolganda mana shunday holatda kuzatiladimi uni shifokorga ko'rsatganmisizlar ko'rsatganmiz лечения yozib bergan u qizimni qaratib bizga hamma hujjatlarni olib kelgansiz vrachlarimiz ko'rishdi tanishishyapti hozir keling ezozbek hozir ayollarni ham chaqiraylik keyin ekspertlarimizni xulosalarga o'tamiz ayollari ham shu yerga kelganlar munojatxon ayollari marhamat keling murojaatmona shu o'tiring bu kasallik ya'ni o'sha epilepsiya kasalligi bu qachon sizga aniq tashxis qo'yilgan va bu kasallik bilan siz nechcha yildan beri xastasiz ilmai turmushga chiqqanimdan keyin bilganman shu ikki ming ikki ming o'n to'qqizinchi yillarda ungacha sizda nima deyishgan ungacha umuman sizda mana shu talvasi sindromi yoki epilepsiya deyishadi ya'ni o'sha mushaklarni tortishishi hushni bir zumga bir zum ma'lum bir muddatga yo'qolishi degan holatlar kuzatilmaganmi men o'zim unaqa nimaga bo'lsam bilmayman anaqamni holatimni menga aytishmagan aytishmagan boshim ko'p og'riydida faqat og'riydi og'riq qolmaydi faqat og'riydi kuchaysa kuchayadia anaqa bo'lmaydi epilepsiyani ikki ming o'n to'qqizinchi yildan beri bildim dedingiz siz erlari mana shu to'rt yil davomida hech qanaqa yaxshilanish bo'lmadimi ya'ni masalan bir oyda ikki marta bo'layotgan bo'lsa keyin kamaymadimi o'sha xurujlar keyin faqat bitta vrachda davolandinglarmi uchinchisi uchta vrachda davolandinglar uchala holatda ham lecheniya qanaqa kechdi ya'ni dorilar o'zgardimi yoki faqat bir xil dorida ketaverdimi dorilar o'zgardi ho'p o'shanda ham hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi yoki qanaqadir muddat davomida bir ikki oy o'zgarish bo'lib yana o'shanda qaytdimi yoki umuman o'zgarmadi hech qanaqa uchinchisida uh, o'zgarish sal bo'ldi kuni surildi и e yengil bo'lib o'tib ketadi yengilini ham og'irini ham bilsalar kerak bo'lgan paytda dozani sal ko'proq qiladi bizada epilepsiyani har xil turlari borda bizada portsial geneрaliзовaнniy degan turlari bor endi qisman ya'ni fokal yoki umumiy umumlashgan tutqanoq turlari bor qanaqa bo'ladi iloji bo'lsa tasvirlab bering hushdan ketadiku hushdan ketib keyin tili tilini tishlab an bo'lib qoladiku keyin xayolan nafas olmayotgandek bir tuyulib ketadida shunday bo'lib olar bo'ladi so'li ajraladimi hozircha mn uchinchi nima doktor tavsiya qilgandan beri u chiqmay qo'ydi avvalambor epilepsiya o'zi nima bu bosh miyada turli xil kechadigan takrorlanib turuvchi bosh miyani surunkali kasalligi bu epilepsiya deyiladi Uh, surunkali deyilgandan ham uh, bilsak bo'ladi bu bitta dorida yoki bitta uh, davolashda ketmaydigan kasallik mana aytyapsiz yoshligida фибрилнi sudorgi bo'lgan ekan lekin sud fibril sudorgi o'zi butun dunyoda besh foiz odamlarda epilepsiya bo'ladi и e bu yoshligida o'tib ketadi uh, agar yaxshi davolanmasa qaralmasa yoki qanaqadir sabablarga ko'ra yana Uh, elepk epileptik qanoq boshlansa buni ratsional davolash orqali bartaraf qilish mumkin mana bular aytyaptilar ikki ming o'n to'qqizinchi yilda birinchi marta uh, bo'ldim dedilar uh, odatda qanaqadir hayajondan keyin epilepsiya birdan paydo bo'lib qolmaydi faqat epilepsiya qo'zg'alishi mumkin kuchli hayajonda qo'zg'alishi mumkin lekin sabab hayajon bo'lolmaydi agar dietalardan dietalar qilib bir xil vrachga grantni yaxshi vrachga bir xil ko'rinib har uch oyda mana eglarini o'zi mrt bir marta qilinadi bizaga taqdim qilingan nimalarda mrtlar juda ko'p mrtlarni ko'rdik lekin eg ko'rmadik odatda no, epilepsiyani eg bilan aniqlanadi оcчaгni оcчагni ko'rish kerak berilgan dorini dozasini o'sha egdagi ma'lumotlar orqali e nima qilib e korreksiya qilib boriladi shunaqa ratsional davolanganda e bu paytgacha allaqachon tuzalardi karbamazepin ichganmisiz nechta tabletkadan necha mahal ichgansiz uch mahaldan ichgan bittadan doim bir vaqtda ichganmisiz ikki yuz milligrammdan demak o'zi ikki yuz ichganman bittadan uch mahal ichgansiz doim bir vaqtda ichgansiz chunki bu dorilarni doim bir vaqtda ichish keraka albatta albatta ahamiyatli ba'zi bir muammolar bor u ochiqlanmaydi xalq orasida ya'ni yashiriladi shulardan bittasi mana shu epilepsiya kasalligi nasliy kasalliklar o'zi umuman epilepsiyani umumiy qilib olganda 70 foizi genetik xarakterga ega ge bo'ladi qolgan o'ttiz foizi orttirilgan bo'ladi ya'ni hammayam temperatura qilib hamma ham sudurgi beravermaydiku yoki boshqa shamollash boshqa narsalar yoki vaksina oladi temperatura sudurgi berganda hamma sudurg'i bo'lishi kerak chunki hamma bolalar ko'pincha temperatura qiladi demak genetik xarakterga ega ekanligini bir qancha o'zini genlari bor dnk diagnostika orqali qaysi epilepsiya turi ekanligini aniqlab olingandan keyin standartlikdan chiqib spesifiklikka o'tadi леченiya ya'ni umumiy farmaka uh, standartlar bor epilepsiya uh, lecheniyasi bo'yicha umumiydan chiqib spesifikka o'tiladi alohida masalan qaysidir uh, epilepsiyani turida ma'lum bir ovqatlarni bular hamkasbimiz aytganlaridek masalan uglevodlarni cheklash yoki mana buni ko'paytirish mana buni kamaytirish degan joyi bor ota onalarni to'liq ma'lumot bermasligi yashirishi yashirib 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 ertaga buni turmushga beraman yo ertaga bu uylanishi kerak institutga o'qishi kerak shu holatda manga muammo bo'ladi deb shuni yashiradi bularni ishi tartibli olib borilmagan shuni hisobiga kamchiliklar juda judayam ko'p bularni ishlarida davolanish bo'yicha bularni hozirgi shunaqa palapartish partish holatda davolanishlarida samara bo'lmasligi aniq chunki har bitta ishni o'ziga yarasha buni etaplari tartiblari bemorni tuzalishi uchun unga faqat dori kerak emas uni psixologik holati tartib intizomi vaqtida ichishi ijtimoiy iqtisodiy holatlarni chunki hamma narsa doktorga bog'liq emasda bularni o'ziga ham bog'liq joyi bor bekzod aka bu kasallikni o'zi davosi bormi yoki bor <laughs> davosi davosi bor boya aytganimiz yuzdan ortiq epilepsiya turlari bor genetik aniqlangan markorlari bor yuzdan ortiq turi bor dorilari ham juda ko'p xilma xil epilepsiyani davolash qiyin emas epilepsiyadan qo'rqish ham kerak emas hattoki buyuk buyuk olimlar epilepsiya bilan kasallangan judayam mashhur insonlar yoshligida epilepsiya bo'lib kelajak dunyo tan olgan olimlar chiqqan bulardan olimlarni ikki xil fikri bor epilepsiya <laughs> mashhur uh, nima ya'ni miya hujayralari yaxshi ishlaydigan odamlarda bo'lish ehtimoli katta deydi de. bunga misol qilib mana uh, kitobda o'sha uh, kitobga ham kiritilgan mani ustozim ibodullayev zarifboy rajabovichni uh, suqrot sezir dostoyevskiy pyotr bir bayron va shunga o'xshash napoleon juda buyuklar chiqqan bo'lgan. yana bir nazariya bor yana bir fikr bor epilepsiyadan keyin miya hujayralari e, yaxshi ishlab наbaroт o'sha qanaqadir qobiliyatlar namoyon bo'ladi Bu ayolga hozir homilador bo'lish mumkinmi nima uchun bunday savolni beryapman sababiki turmush o'rtoqlari yana farzand istayotgan ekanlar lekin ayollari hozircha bu kasallik borligi uchun biroz qo'rqib turgan ekanlar shuning uchun maslahat kerak bizga hozir mana shu borada ham vaziyatni o'rgandik demak har bitta shaxs uchun individual maslahat beriladi bularni tekshiruvlarini va qolgan qilinmagan tekshiruvlarini qilib oldin o'tkazib <laughs> ko'rib ko'rib keyin maslahat beramiz chunki hozirgi bizada qilinayotgan eng oxirgi ishlardan periferiyani unchalik xabari yo'q poytaxtda masalan dnk diagnostika hattoki homilani ona qorndagi bolada qaysi kasalliklarni geni borligigacha ham tekshiryapmiz shunaqa zamonda tashxissiz qolishi to'g'ri tashxislanmasligi yoki to'g'ri davolanmasligi bu salbiy holat siz ham mana shu oilani muammosi bilan shug'ullanishga tayyormisiz umuman sizni o'zingizni qanday yordamingizni bera olasiz albatta mani o'zimda ham epileptik kasallarim patientlarim bor xudoga shukur tuzalib ketishyapti o'shaning uchun albatta kelinglar konsultatsiya qilamiz eygi tekshiruvini qilamiz o'zim egi tekshiruvini o'zim qilaman o'zim nazorat qilaman Uh, ko'ramiz albatta tayyormiz i e, keyin yana aytmoqchi edim qo'shimcha sifatida homiladorlik bo'lish mumkinmi degan savolga javob bermoqchiman albatta man o'zimni uh, patsientlarimda ham homilador bo'lib o'sha antileptik dorilarni ichib и bola tuqqanlar bor albatta ya'ni sog'lom bola tuqqanlar sog'lom bola tuqqanlar bor antipileptik dorilarni biza o'zimiz kontrol qilamiz ya'ni nazorat qilamiz homiladorlarga qaysi mumkin bo'ladigan bo'lsa o'shanisini tavsiya qilamiz shu o'rinda onaga ham hech qanday putur yetmagan holatda to'g'rimi albatta bemalol mumkin ko'ryapsiz oilani sharoitini holatini bepul shuni ham aytib o'ting shuni ham aytinglar qizlar yuqoridagi savolga ozgina javob o'sha uh, epilepsiyani genetikasiga gen, yana ozgina to'xtalaylik geni resessiv gen bizar bilamiz dominant gen bor resessiv gen bor uh, resessiv gen qachon namoyon bo'ladi faqat ikkita resessiv uchrashsa bu ehtimoli juda yam kam degani bular masalan bizani o'sha uh, shifokorlik tajribamizda uh, har doim kuzatib boramiz ayollarda homiladorlik qanaqa kechadi tug'ruq qanaqa kechadi hozirgacha shu paytgacha hali biror marta shunaqa holatlar bo'lgan homiladorlik payti epilepsiyasi to'xtab turgan holatlar ham bo'lgan bemalol xususiy klinika borsalar bepul konsultatsiya va o'sha nima nazoratimizga olamiz rahmat bilasizmi mana shunday holatlarda mana shunday holatlarda to'g'risida mana ekspertlarimiz ayniqsa vrachlarimiz yordam beramiz bepul deyishganda o'zim xursand bo'lib ketamanda remissiyaga tushirib epilepsiyalarni to'xtatish ikkinchi etap homiladorligini kuzatish olib borish biza uh, man tibbiyot akademiyasi nevrologiya va tibbiy psixologiya kafedrasida ishlayman va skrining markazida ham ishlayman bularni chuqurlashtirilgan uch to'rt etapli skrining tekshiruvlarini o'zimizda amalga oshiramiz homilalarini yaxshi rivojlanayotganligini hattoki homiladagi dnk diagnostikalarini ham qilishimiz mumkin barcha tekshiruvlarimiz Uh, hammasi standart bo'yicha chuqurlashtirilgan tekshiruvni olib boramiz uh, biz kasallikni faqat biologik holatini ko'ryapmiz lekin kasallik uch qatlamda namoyon bo'ladi biologik ruhiy va ijtimoiy kasallik eng birinchi ruhiyatdan boshlanadi uh, agar ruhiyatni kuchi yetmasa ijtimoiy hayotga oti yboradi keyin ijtimoiy hayot ham kuchi yetmasa oxiri tanaga keladi tanaga kelib yiqitadi man sanga ruhiyatda ishora bergandim o'zingni tuzatmading ijtimoiy hayotda odamlar orqali ishora berdim tuzatmading endi tanangda tuzat a tanaga kelgandan keyin afsuski uchta tomonlama harakat qilinganda tuzaladi a agar ruhiyatda bo'lganida edi faqat ruhiyat bilan ishlaganingizda tezroq tuzalgan bo'lardi ijtimoiy hayotda ikki ikkiga ko'paytiriladi ikki hissa bo'ladi san demak bitta ikkita odam e, eslatyaptimi kel o'tir o'zing bilan kelishib ol deyiladi lekin kasallik tanada urchidimi uch barobar e, mehnat kerak bu yoqda ham biologik tuzalishlari kerak bular va plyus ijtimoiy işte, hayot bu degani atrof ularni munosabatlari odamlar bilan uydagi muhitdagi farzand bilan ayniqsa farzand bilan munosabat tuzalishi kerak bunda ijtimoiy işte psixologiyani ham ahamiyati katta man life coachman ruhiyat psixologiyasi eng birinchi bular gen dedilarku man o'sha epilepsiyani gen darajasidagi alomatlari bilan ishlayman nega qachon nima sababdan o'sha epilepsiya boshlanyapti aynan qaysi vaqtlarda boshlanyapti buni kuzatish kerak va bu qaysarlikni o'jarlikni atrofga nisbatan nafratni norozilikni bildiryapti bu umumiy tashxis gripp deganda bosh og'ridi ko'z qizardi badanda varaja bo'ldi gripp oi grip bo'laveradi lekin ichki qarasangiz uh, umuman boshqa kasalliklar kelib chiqishi mumkin biz aytayotgan alomatlar uh, bu ikki insonni boshqa bir qatlamdagi uh, insonlar bilan bir xil alomatlarni sanayotgan bo'lishimiz mumkin lekin epilipsiyani ildizi umuman ota onaga ajdod darajasiga borib taqalishi mumkin man tavsiya qilardim ruhiyat ijtimoiy va biologikni birgalikda olib borib davolashni demak siz ham shu jamoaga qo'shilasiz shu jamoaga qo'shilasiz rahmat sog' bo'ling eng birinchi navbatda ishonch deydi agar odam o'zida ishonch bo'lmasa ekan juda qiyin masalada ishonchni o'zi bu yarim bir davlat bularni o'zida shu sog'yib ketishga yaxshi hayotga yaxshi turmushga o'zlarida birinchi navbatda ishonch bo'lishi kerak agar ishonch bo'ladigan bo'lsa o'shan bilan harakat bir vaqtda davom etadigan bo'lsa bu ham bir katta bir o'sha şey, sog'ayishga yo'lni ochib beradigan narsa harakat qilsak har qanday kasallikni ham har qanday muammoni ham yengish mumkin deb o'ylayman o'tmishni o'ylab siqilish kerak emas o'tib ketdi kelajakni tashvishini qilib siqilish kerak emas yetib boramizmi yo'qmi ertalab tong otganda kimdir uyg'onadi kimdir uyg'onmaydi bugungi kun bilan shukrona deydi bizni nimada de. bugungi kunga quvonib nafas olayotganinizdan farzandingiz borligidan quvonib bir biringizga mana mehringiz bor ekan ajrashmoqchi emassizlar va mana shu har toq yil oilada har qanday oilada u oliy ma'lumotli u o'rta ma'lumotli oliy qatlam quyi qatlam farqi yo'q бвлен yangilanadi va yangilanish davrida bu oilaga yangi missiya beriladi yangi bir vazifalar mas'uliyat beriladi mana endi turmush qurgan kelin kuyovni maqsadi eng qo'pol qilib aytganda farzandgacha deylik bitta chiroq bor o'sha joyga yetib olsam keyinyog'i boshqa har yangi chiroq almashganda oilani ta'mi oilaga bo'layotgan hurmat hamma narsa o'zgarib boradi asaldan novotga novvotdan talqonga shunaqa man uch yilda nima faoliyatimda sezganman Uh, oila missiyasini yo'qotadi o'zini vazifasini yo'qotadi keyin gen darajasidagi kasalliklar ham kelib chiqaveradi anavi umuman gapirmaydigan qaynonaga til bitadi qaynota ham nimagadir xafa uh, bo'lib qoladi ya'ni o'sha o'z o'zidan muammolar urchaveradi psixologiyada ruhshunoslikda shunaqa narsa bor va aytishadi mijozlar voy muammo tugaydimi o'zi bu muammoni ha hal qildim bu muammoni ha hal qildim yo'q muammo har doim bo'ladi bularni hayotida epilepsiya ko'rinishida lekin har birimizni hayotimizda muammo bor muammo har doim bo'ladi lekin muammodan baland maqsad va missiyalar bo'lsa o'sha aytgan uh, jaydarcha sizga aytgan o'sha chiroq yangi tam yangi uh, fokus bo'lsa mayoq bo'lsa bu pasayadi har doim bo'ladi muammo biz mani oltin qoidam bor ishlash jarayonimda shuni o'zimga qonun qilib olganman muammoni hal qilish kerak emas muammo o'zini javobi bilan keladi lekin muammo keldimi hey san o'tirib qolding yangi maqsad o'yla reja oilani bir uh, bir joyda ikki bosh birga qaynaydigan nima yana orzular bor nima vazifalar bor nima qilmoqchi eng kamida odamlar uy qurish ya uchun ham birga yashashadi sayohatga chiqish uchun ham birga yashashadi man bularni uh, alohida orzu umidlari bilan hisoblashshni xohlardim agar kouchimga kelishsa juda yam chiroyli fikrlar bo'ldi siz aytib gapiryapsizku biz ham o'zimizni oilamizni tasavvur qilyapmizda eng muhimi sizni timsolingizda barcha mana shunday dardga chalingan insonlar bilan yashaydigan insonlarni ham aytib o'tmoqchiman ya'ni siz bugun mana shu yerga kelishingiz ularga bu kasallikdan qochish emas balki u bilan birga yashash va uni yengish yo'llarini axtarish kerakligini aniq namoyondasi bo'ldingiz minnatdorchilik bildiramiz va har bir insonga muammolar girdobiga agar siz duchor bo'ladigan bo'lsangiz muammodan qochish bilan muammoni yechib bo'lmaydi faqatgina uni yechish yo'llarini axtarish kerak sababi ko'rsatuvimiz davomida ham aytib o'tildi har bir muammo o'z yechimi bilan keladi faqatgina uni to'g'ri tanlab to'g'ri yo'lni albatta o'zimizga belgilab olishimiz kerak yashang bugungi ko'rsatuvimiz orqali azizlar nafaqat biz bu qahramonlarimizga balki sizga ham yordam qo'lini cho'zdik sizga ham ko'pgina ma'lumotlar bera oldik deb umid qilamiz albatta chunki o'zim uchun ham bugun vrachlarimizdan juda judayam ko'plab kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldim albatta sizlarga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz hurmatli ekspertlar vrachlarimiz alohida psixologimizga rahmat albatta juda judayam chiroyli gaplari bilan albatta bugun ko'pchilikka to'g'ri maslahatlarni bera oldilar bilasizmi hali ə, ko'rsatuv avvalda ham aytgandim hozir ham aytaman olloh kimgadir berib sinaydi kimdandir olib sinaydi albatta muammo hech qachon tugamagan hozir mana shu haqida gap bo'layotganda o'zimdan ham o'tkazdim aslida o'zimda ham borku muammo lekin men u muammoni ko'zimni oldiga qo'yib u muammo ekan deb kattalashtirmayman ham muammo bo'lsa muammoda uni yechimi albatta topiladi deb undan o'ta oling ana o'shandagina siz yutasiz siz yaratganga shukur qiling bu kasallikni davosi bor ekan mana shu narsa meni bugun juda yam quvontirdi azizlar shunday ekan hayot tugadi demang hayot davom etyapti faqat to'g'ri mutaxassislarga borib uchrashishni bilsangiz bo'lgani biz bugun sizni xursand qila oldik deb umid qilamiz o'zimiz ham xursand bo'ldik bugun aytmoqchi bo'lganlarimiz mana shulardi yana uchrashamiz omon bo'ing